assalomu alaykum hurmatli tomoshabin tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq подписаться va layk tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz padpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda yam yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar diqqat tezkor xabar rossiyada migrantlar ustidan nazorat kuchayadi va endi har bir migrantga majburiy bo'ladi assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like hamda kanalimizga подписаться bo'lishni unutmang rossiya federatsiyasi ichki ishlar vazirligi hukumatga migratsiya sohasida nazoratni kuchaytiruvchi qonun loyihasini taqdim etdi qonun loyihasida quyidagi o'zgarishlar ko'zda tutilgan va majburiy qilingan bular rossiya federatsiyasiga kirishda barcha chet elliklarning barmoq izlarini majburiy ro'yxatdan o'tkazish va suratga olish keyingisi noqonuniy migrantlar uchun nazorat ostida qolish rejimi keyingisi chet ellikning raqamli profili chet ellik haqidagi barcha ma'lumotlarni bitta joyga to'planadi keyingisi chet ellikning shaxsini tasdiqlovchi yagona hujjat u bugungi kunda berilayotgan barcha migratsiya hujjatlarini o'rnini bosadi keyingisi chet elliklarning rossiya federatsiyasida vaqtincha bo'lish muddati yil davomida to'qson kungacha qisqartiriladi keyingisi ish beruvchilar va chet ellik ishchilar reri yaratiladi keyingisi maxsus bitimni imzolash chet ellik rossiyada bo'lgan chog'ida qonunbuzarlik qilsa uning kirishi bo'lishi va yashashi cheklashga bergan roziligi keyingisi federal organlar sud qarorisiz chet ellikni mamlakatdan chiqarib yuborishi va uning rossiyaga kirishini istalmagan deb qaror chiqarishi mumkin bo'ladi keyingisi politsiyaga migrantlarning bo'lishini nazorat qilish uchun yangi vakolat beriladi musofirdagi barcha aka uka opa singillarimiz o'zingizni ehtiyot qiling e'tiboringiz uchun kattakon rahmat